tormoz masalasi o'ta seriozniy masala, hayot-mamot masalasi. Perivaldan tushayotganingizda tormoz ishlamay qolishi mumkin, chunki shunaqa holat bo'ldi. Egasi, mashinaning egasi mana bu tormozni jitkisi bilan bog'liq deyapti. Sifatsizlari chiqib ketyapti ekan. To'g'ri. Qaydan bu? To'g'ri. Tohirjon aka to'g'ri gapirasiz. Bu holat bizda ham o'zimizda ham kuzatildi. Ko'pchilik o'zimizdan bilmay qoldi. Endi toshbaqa jitkiz birinchisi mana shunaqa ko'rinishda chiqqan. Mana shu rossiyskiy toshbaqa bilani o'zida o jemga dopuski bor. Jemlarga quysa ham bo'ladi. Lekin etiketga, mana yangi etiketga o'zgargandan keyin soxtasi ko'payib ketdi. Bu jitkislar asosan yozgi kunlarda 270 gradusgacha qaynamaslik holati 270 gradusgacha bo'ladi. Sovuq kunlarda 175 gradusgacha qaynamay tura oladi. Bu nimani hisobga qaynaydi? Perivaldan tushgan holatda tormoz berilganda baraban qiziydi, cho'g' bo'lib, o'sha buyrug'i mana jitkis beradi. Siz tormoz berganingizda jitkis barabanning oldiga boradi. Yaqinlashganda barabandagi issiqlik jitkisga ham o'tib, jitkis ham qaynab ketadi. Endi u okani tormozlar nimaga ishlamay qolgan? Perivaldan tushganlarda ular sifatsiz o'sha birga bir qilib ishlangan jitkis quyib qo'ygan bo'lganlar. Buni qaynab ketishlik darajasi 24 gradusda qaynab ketgan. Nimaki bu texnik spirtdan tayyorlangan. O'sha qo'shadigan bir ikkita nimadir narsalarni qo'shib tayyorlagan. O'shaning uchun o'sha sababdan ularning jitkislari qaynab ketgan. Hozir ko'payib ketdi. Bunaqa 100 gram 100 gram deyishda Jem deb o'zining logotipini qo'yib, nimadirlar qilib o'shqatib qilib qo'yishdi, lekin farqi bor. Boshda o'zimiz ajrata olmay qoldi, bilmay sotib ham qo'ydi, lekin bunga oydinlik kiritdi. Bu ikkitasi yangi etiketka, bu eski etiketka, bu ham original, lekin mashinadan bittasi soxta. Buni video davomida xudo xolasa ko'rsatib o'tib ketamiz. Xo'p, tez bilish yo'li birinchi o'rinda originalni TV'sini ushlasangiz silliq bo'ladi. Qo'l ilmaydi. Soxtasida mana iladigan joyi bor. Xo'p, ikkinchisi mana tagida ko'rishingiz mumkin. Manaqa nuqtasi bo'ladi. 1 2 3 ta. Ha, lekin soxtasida unaqa nuqtasi yo'q. Yana bitta tarafi mana bu joyda nomer 1 degan joyda mana bunisida originalda yumalog'i bor. Biridan oldinda soxtasida o'sha dumaloq yo'q. Keyin mana bu joydagi shtrix raqamlar, shtrix raqamlar va adashmasam muddati yozilgani originalda tiniq hammasini bemalol o'qiy olasiz. Mana bu tuftasida, ya'ni o'zimiz tilimizda aytganda soxtasida o'qiy olmaysiz. Shu tarafi ham bor. Oldingi eski etiketkadagi original rossiyskiy jitkisini ochamiz. Etiketkasi o'zgargandan keyingi rossiyskiy jitkisi hozir ochib ko'ramiz buni ham. Uchinchisi biz soxta deb o'ylayotgan o'sha birga bir jitkisimiz. Ochilganda plombimiz chiqmaydi. Mana qolganlarda bilsani ichida qolib ketdi. Mana bunda ichida qolgani yo'q mana. Bu plombaga yopishgan holatda qolib ketdi. Sheytdan ham sifatsizligini tez anglab olishish aniqroq. Bu videoni o'zi nima uchun tanladi? Bizga umuman foydasi ham yo'q, boshqa ham yo'q. Prosta insonlar ogoh bo'lsin degan maqsadda bu videoni tayyorlashga qaror qildi. Bilganlarga eslatma, bilmaganlar ogoh bo'lasizlar.